Haqiqatni gapirdilar. Hozir mana qishloqda gaz yo'q, svet yo'q, lekin bitta shaxsnikiga borsangiz 200 ta chiroq yonib turibdi. Hozir mana qishloqlarda gaz yo'q, svet yo'q. To'g'rimi? Lekin bitta shaxsning uyiga borsangiz 200 ta chiroq yonib turibdi. Chiroq yetmasin, projektorlar yonib turibdi. Nechta motor ishlab turibdi kechasi-yu kunduz. Bu kimniki? Xalqniki emasmi bu? O'zini oilaga yoganmi shuncha narsani? Yo'q. Xalqnikini yegan. Prezident mana harakat qilib nechtasi shunaqasini oshkora qilyapti. Chiqmadimi bitta kattani basseynining tagidan tonna-tonna pul. Chiqmadimi? Chiqdi. 400 ming dollar pora olayotgan paytda qo'lga tushmadimi? Tushdi. 400 ming dollar-a? 400 ming dollar. Xalq uni 100 yil yashasa ham ko'rmaydi bunaqa pulni. 1000 yil yashasa ham ko'rmaydi bunaqa pulni. Lekin poraxo'r bir rahbar 400 ming dollar bu bilinib qolgani endi. Qo'lga tushib qoldi, bilinib qoldi, nima qilsin endi? Oshkora bo'lib ketib qoldi. Rossiyada ota bir yoshli bolasini urib o'ldirdi. Transbaykal o'lkasida rossiyalik erkak bir yoshli bolasining boshiga zarba bilan urib o'ldirdi. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, fojia 9-dekabr chorshanba kuni sodir bo'lgan. Mast ota o'g'lining boshiga qo'li bilan urgan. Biroz vaqt o'tgach bola bosh miya shikastlanishidan vafot etgan. Falokat yuzasidan Rossiya Federatsiyasi Jinoyat kodeksining 105-moddasiga ko'ra jinoyat ishi qo'zg'atildi. Hodisa tafsilotlari aniqlanmoqda. Taniqli aktyor o'z uyida o'lik holda topildi. Qora ritsir va 5-element filmlarida epizod rolni o'ynagan afroamerikalik aktyor Kichik Tom Lister Los-Anjelesdagi xonadonida o'lik holda topildi. Kichik Listerning do'stlari va ishbilarmon do'stlari 10-dekabr payshanba kuni politsiyaga Kichik Lister chorshanba kuni kechqurun aloqani to'xtatganligini aytishdi. Huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari aktyorning xonadoniga kirib, uning jasadini topdilar. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, Kichik Lister tabiiy sabablarga ko'ra vafot etgan. Aktyor 62 yoshda edi. Surxondaryoda yuk poyezdi to'xtab qolgan Matiz'ni urib yubordi. Haydovchi vafot etdi. Surxondaryo viloyati Muzrabot tumanida 10-dekabr kuni teplovoz temir yo'l kesishmasi ustida turib qolgan Matiz'ni bosib ketishi oqibatida mashina haydovchisi voqea joyida halok bo'ldi. Qayd etilishicha, voqea 10-dekabr kuni Muzrabot tumani At-Termiziy mahallasi hududidan o'tuvchi 4R2 avtomobil yo'lining 43-kilometrida sodir bo'lgan. Ta'kidlanishicha, temir yo'l kesishmasi tegishli yo'l belgilari bilan jihozlangan bo'lgan. Shuningdek, yuk poyezdi ham yaqinlashib kelayotgan bo'lgan, lekin haydovchi buni e'tiborga olmasdan harakatlanib kesishma ustida turib qolgan. Teplovoz boshqaruvchisi esa kesishmaga yaqin kelayotgan avtomobilni ko'rgandan so'ng ogohlantiruvchi signalni bosib kelgani, shuningdek, yaqin atrofda turgan 2 nafar bola ham Matiz haydovchisini ogohlantirishga uringani, ammo buning foydasi bo'lmagani yana ta'kidladi. Buning oqibatida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan va Matiz haydovchisi voqea joyida vafot etgan. Teplovozga 5 ta vagon ulangan bo'lgan va bu 5 ta vagon bilan 300 metrlar atrofidagina to'xtab olish mumkin edi. Hozirda ushbu holat yuzasidan Muzrabot tumani ichki ishlar bo'limi tergov bo'linmasi tomonidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilyapti. Alisher Qodirov xorijdan avtomobil olib kelishni taklif qilganlarni soxta xalqparvarlarga chiqardi. Uning aytishicha, Milliy tiklanish partiyasi raisi Alisher Qodirov avtosanoatni to'xtatib, xorijdan avtomobil olib kelishni taklif qilganlarni soxta xalqparvarlarga chiqardi. Avtosanoatimizni to'xtatishni taklif qilganlar O'zbekistonga yomonlik istamoqda, demoqda Alisher Qodirov. Prezident Putin yanglishib ketdi. Uni matbuot kotibi Peskov to'g'riladi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin inson huquqlari bo'yicha kengash a'zolari bilan video muloqot payti ayni paytda qamoqda tutib turilgan jurnalist Ivan Safranovga oid jinoiy ish bo'yicha yanglish ma'lumot berdi. Pravardida matbuot kotibi Dmitriy Peskov chalkashlikka aniqlik kiritdi. Prezident Putin bilan muloqot payti Kommersant nashrida uzoq yillar faoliyat yuritgan jurnalist, so'nggi vaqtlarda Roskosmos rahbari maslahatchisi lavozimida ishlagan Ivan Safranovning taqdiri haqida ham savol berildi.
Avval xabar berilganidek, Safranov joriy yil 7-iyul kuni Rossiya Federal xavfsizlik xizmati tomonidan davlatga xiyonat ayblovi bilan hibsga olindi. Jurnalist mamlakat mudofaasiga doir ma'lumotlarni Chexiya maxsus xizmatiga yetkazishda ayblandi. Putin bu boradagi savolga javob berar ekan, Safranov jurnalistik faoliyat uchun emas, balki Roskosmos rahbar maslahatchisi lavozimidagi ishi davomida sodir etgan jinoyati uchun sudlanganini ma'lum qildi. Ko'p o'tmay, prezidentning ushbu bayonotida ikkita yanglish fikr aytilgani yuzaga chiqdi. Gap shundaki, Safronov ishi bo'yicha tergov yakunlangani yo'q, biroq binobarin sud hukmi ham hali e'lon qilinmagan. Prezidentning matbuot kotibi Dmitriy Peskov vaziyatga oydinlik kiritar ekan, Vladimir Vladimirovich jurnalist sudlandi degan yanglishib ketganini tan oldi. Safranov Roskosmos rahbari maslahatchisi lavozimidagi ishi davomida sodir etgan jinoyati uchun sudlandi degan fikr ham mazkur tashkilot tomonidan rad etildi. Gap shundaki, korporatsiya rahbari Dmitriy Rogozin jurnalist davlatga xiyonat ayblanib hibsga olingan ilk kezlardayoq uning maxfiy ma'lumotlardan foydalanish huquqi bo'lmaganini ta'kidlagan edi. Tergov idorasi Ivan Safranovni 2017-yilga qadar ro'y bergan epizodlar bo'yicha ayblamoqda. Safranov Roskosmos davlat korporatsiyasi 2020-yil may oyidan ishlay boshlagan xolos. Roskosmos bosh qarorgohida joriy yil bahorida COVID-19 pandemiyasi munosabati bilan joriy etilgan cheklovlar sabab hibsga olingunga qadar masofadan turib ishlagan. Davlat siri sanalgan ma'lumotlar bilan tanishish vakolatiga ega bo'lmagan, deyiladi bayonotda. Hibsdagi jurnalistning advokati Ivan Pavlov esa prezidentga mazkur jinoiy ish bo'yicha haqiqatga to'g'ri kelmaydigan ma'lumotlar atayin kiritilganini ehtimolini aytgan. Albatta turizm bo'yicha oxirgi 3 yilda juda katta qarorlar qabul qilindi. Ommaviy sport bo'yicha ham qarorlar, chora-tadbirlar qabul qildik. Pandemiya tahlili ko'rsatdiki, bu ikkita sohada ham ish uslubimizni o'zgartirishga hayotni o'zi majbur qilyapti. Joylarda turizmni rivojlantirish bo'yicha nimalar qilishimiz kerak? Viza talab etilayotgan davlatlar soni 9 tagina davlat edi. O'zbekiston yopiq desak to'g'ri bo'ladi. 86 ga yetkazildi. 53 ta davlat fuqarolari uchun elektron viza tizimi joriy etildi. Kelgusi yilda 1.7 million xorijiy, 7.5 million mahalliy turistlarni jalb qilish, turistik xizmatlar eksportini kamida 370 million dollarga yetkazish asosiy bizning mana shu bugungi yig'ilishimizning vazifasi. Izlanish kerak, masalani yechish kerak. Hamma imkoniyatimiz borki, yangi natijalarga erishishimiz uchun ikkita masala bo'yicha, turizmni rivojlantirish bo'yicha har bitta tadbirkor firma kompaniyalarida eshitayotgan muammoni hal qilayotgan tizim yaratish kerak. Agar odamlarni ish bilan ta'minlab, ichki turizmni rivojlantirsak, tadbirkorni ham ishi ketadi. Unga oyma-oy viloyat hokimi, qani sizga qancha zakaz keldi, qayerdan keldi? Farg'onaga telefon qilay, Andijonga telefon qilay, Qoraqalpog'istonga telefon qilay. Biz ham Qoraqalpog'istonga boraylik, Mo'ynoqni ko'rib kelaylik deb. Hammasini sharoitini qilsa bo'ladi. Bu narsalar hali hech kimda yo'q. Sizlar o'ylayapsizlarki, innamay o'tirsak, hamma narsa o'zidan o'zi bo'ladi. Hech narsa o'zidan o'zi bo'lmaydi. Har qarish yer xalqni boqish kerak. Mana bizda eng katta shiorimiz. Har bir qilgan ishimizni 7 marta emas, 10 marta o'lchashimiz kerak. Ziyorat turizm bo'yicha 2021-yilda 5 mingga yaqin aviaqatnovlarni yo'lga qo'yib, kamida 700 ming ziyoratchini jalb qilish va 130 million dollarlik xizmatlarni eksportni ta'minlashimiz zarur. Birinchi marta bu raqamda aytayapman men. 5 mingga. Tasavvur qilinglar, ziyorat turizmi deyapmiz. Aviaqatnov bo'lmasa, ziyorat turizm to'g'risida nimani gapirish mumkin? Mana shunda buyuk Imom Buxoriy, Maturidiy bobolarimiz, Termiziy bobolarimiz, Naqshbandiy qaysi davlatda bor? Lekin biz shu imkoniyatdan hali to'g'ri foydalanmayapmiz. Kelgan odamlar sharoiti bor ekan, imkoniyati bor ekan, biz juda katta kuch olib keldik ziyoratdan degan biz tomonidan ham bir qandaydir tizimli ta'limot va tizimli rejalarni qilsak, men o'ylayman to'g'ri bo'ladi. Mana shu narsa hali qilinmayapti. Iqtisodiy manfaatni qilmasak natija bo'lmaydi. Ikkinchi masala sport bo'yicha ham pandemiya nimani ko'rsatdi? Sog'lom xalqda bu ancha yengil o'tdi. Biz tibbiyot to'g'risida gapirganimizda sport bilan chambarchas ekanini bilishimiz kerak. Hozir mana shu koronavirus paytidagi bizning eng katta masalamiz mana shu sportga jalb qilish. Bugungi kunda aholimizning bor yo'g'i 19% jismoniy tarbiya va sport bilan qamrab olingan. Umuman odamlar sport bilan mutlaqo shug'ullanmaydi degan. Mana hokimlar sizlarga baho. Mana qanday biz odamlarimiz salomatligini o'ylayapmiz. Rivojlangan mamlakatlarda 70-90% ga yetgan. Bu yil og'ir sharoitda qabul qilgan choralarimiz va orttirgan tajribamizni inobatga olib, har bir hudud rahbari, tarmoq rahbari harakat qilish kerak. Birinchi masala bo'yicha ham, ikkinchi masala bo'yicha ham.